metabolizm b bir b bir vitamini metabolizmi bu ovqat tarkibida ichaklarga tushgan vitamin b bir ya'ni tiamin oddiy diffuziya yo'li bilan qonga so'riladi qonga so'rilgandan ekeyin bizla bilamizki ingichi çey, ichakdagi qon bu vena ya'ni nima deb aytilardi portal venasi yoki bu qopqa vena yoki darvoza vena deyiladi shu bilan birga jigarga boradi ho'p jigarda u asosan faol shaklga o'tkaziladi ya'ni kofermen shakliga o'tkaziladi tiamin Uh, jigarda tiamin fosfokinaza fermenti ishtirokida fosfarillanib tiamin tiamin monofosfat difosatlar hosil bo'ladi и e ularni qirq foizi tiaminni teng yarmi muskullarda qirq foizi organlarda и e jigarda bo'ladi jigarda o'sha tiamin mono tmf uh, tiamin difosat yoki boshqacha nomlanadi tpf deb tiamin pirofosfat va ttf trifosatlar hosil bo'lib umumiy qonalanish bilan organ va to'qimalarga yetkazib beradi ularni orasida eng faol shakli tiamin difosfat ya'ni tpf tiamin pirofosfat hisoblanadi u e, hujayralarga yetib borgandan keyin kaferment sifatida e, hujayrada hujayra ichida apaferment bilan bog'lanib faol ferment, ferment shakliga o'tib o'zini funksiyasini bajaradi hop endi uni biokimyoviy funksiyasiga to'xtalamiz hop kaferment deb aytdik hozir Uh, amin fosforillanadi difosat yoki perofosat faol shakli deb aytdik unda bu b bir vitamini qaysi reaksiyalarda qaysi biokimyoviy jarayonlarda ishtirok etadi bizani biokimyoviy nuqtai nazardan qiziqtiradigan eng muhim qismimiz mana mana shu hisoblanadi biokimyoviy funksiyasi piruva degid uh, pdg -degi, perva dsda bo'lsa uh, beshta kaferment uchta fermentdan tashkil topgandi birinchi pirvat pirvat p tarkibida tpf uchradi tiamin pirofosfat ya'ni bu o'sha b bir vitaminni faol shakli difosfat bo'ladi o'z o'zidan kelib chiqadiki unda u ishtirok etadi pirvat per kompleks ferment tarkibida bu fermentni asosiy funksiyasi pirvatni oksilanishda ishtirok etishi ya'ni bizar bilamizki modda almashinuvida oqsillar yog'lar uglevodlar hammasidan hosil bo'ladi Uh, umumiy metabolit bu peruvat hosil bo'lardi mana shu peruvatni oksidlanishida aynan nima ishtirok etar ekan shu uh, vitamin ya'ni ferment kompleksi un tarkibida esa b bir vitamini albatta ishtirok etadi demak bu eng muhim reaksiyani barcha oqsil uglevod almashinuvida yog'lar almashinuvdagi umumiy metabolitni oksidlanishda ishtirok etuvchi eng muhim vitaminlardan biri hisoblanadi Aa, bundan tashqari u mitaxondriyada peruvat ikki e oksi glutarat okslanishida ham ishtirok etadi ikki e oksi glutaratda ham bilasizlar xuddi pervat degdr singari beshta kaferment uchta ferment ishtirokida ferment kompleks uh, fermentativ sistema ishtirok etadi bu pervat oksidlanish metabolizmida b bir vitamin yetishmasligi uh, tajribada shunaqa qilib ko'rilganki bular o'z navbatida demak uh, tajribada kaptarlarni miyasida o'sha peruvatni to'planib qolganligini ko'rishimiz mumkin tajriba o'tkazilganda ya'ni e, peruvatni to'planib qolishi nima sabab bo'ladi sababi bu ferment e, yetishmovchiligi bo'ladi ferment yetishmovchiligi sabab b bir vitamini yetishmovchiligi demak b bir vitamin yetishmovchiligi koferment sifatida kirmasligiga u esa perva kompleks fermentini ishlamasligiga susayishiga funksiyasini u o'z navbatida esa demak jarayonni susaytirishga va peruvatni hujayrada yig'ilib to'planib qolishiga sabab bo'lishi mumkin ekan hop mana o'sha b bir vitamini yetishmovchiligidan kelib chiqadigan beri beri kasalligi bu kasallikda mana aytdikki nervlarni falajlanishi natijasida bunda beri beri kasalligi bo'lgan odamlarda xuddi oyoqda kisham bordek muskullarni ishlashi falajlanishi hisobiga nerv bilan ta'minlanish innerbatsiyalari buzilishi natijasida odam kishan solinganga o'xshab zo'rg'a harakatlanadi keyinchalik esa butunlay harakatlanmaslik holatlari ham bo'lishi mumkin bu nafaqat skret mushaklarida balkim yurak sohasida masalan bezillab turishi yurak qisqarishlari ritmini tezlashish holatlari bo'lishi mumkin oyoq qorinda shish paydo bo'lishi suv almashinuv buzilishi natijasida bo'lishi mumkin yoki ichaklarni oshqozon sistemasida peristaltikai sekretsiya susayishiga ich qotishi talvasa tushishi muskullarni falajlanib keyin atrofiyaga uchrashi ya'ni mana bu ko'rsatilgan ozib ketishi atrofiya bo'lganda o'sha oziq moddalar yetarli darajada bormaydi va muskullar ingichkalashib ozib ketadi ho'p endi ishlatilish shakllari siz endi farmasevt sifatida biladigan eng muhim xususiyati mana aptekada ishlaysizlar ну ba'zida sizlarda bo'lishi mumkin masalan b 1 vitamini demaydi nima tiamin bormi yoki b 2 vitaminimiz ikki bormi? mana shunaqa nomlanganda siz ularni o'sha harflarda nima deb nomlanadi va o'zini kimyoviy nomi qanaqaligini albatta bilishingiz kerak ho'p masalan uh, bularni ishlatiladigan shakli erkin tiamin tiamin xlorid shaklida uh, bo'lishi mumkin preparat sifatida ampula bilansizlar i kakarbaksiazmana ko'pchiliginglar kakarbaksillazani bilishinglar mumkin lekin u uh, aynan uh, b bir vitaminini faol shakli ekanligini balkim bilmagan bo'lishinglar mumkin bundan keyin shuni bilasizlar buni asosi vitamin ekanligini ya'ni kokarbaksilaza mana bu oladigan bo'lsak tdf mana man sizlarga aytdimki o'sha jigarga e, borganda fosfarillanib faol shaklga o'tadi kaferme shakliga tmf tdf va ttf deb o'sha tdf degani tiamin pirofosfat ya'ni bu aynan o'sha piruvatni oksidlanishida ishtirok etadigan shakli tdf ba mana o'sha aytdikku yurak qisqarishlari ritmini o'zgarishida yurak muskullari yaxshi ishlamaganda shu rbk preparati ishlatiladi ya'ni tiaminni faol shakli aarilangan faol shakli ishlatiladi deb aytdik ho'p navbatdagi vitamin bu b ikki vitamini ya'ni riboflavin deb aytiladi ho'p buikki e, riboflavinni e, bo'y bu, o'stiruvchi vitamin ye'ni fizologik nomlanishi mana mana bu formulasi bunda esa e, mahsulotlar qaysi mahsulotlarni tarkibida b ikki vitamini ko'p bo'lishi ko'rsatilgan buni asosiy o'tkazilgan e, tajribada aniqlanishi e, agar bu vitamin yetishmasa bo'yni o'sishdan to'xtashi aniqlangan va odam ichak mikroflorasi tomonidan bu aslida sintezlanganligi sababli bu qachonki ichak mikroflorasi buzilib vitamin sintezlanmasa boy o'sishdan to'xtaydi ichak mikroflorasini buzilishi sabablarini aytayik masalan sulfaninamidlar bakteriyalar demak antibiotiklar ishtirokida davolash natijasida bo'lishi mumkin bo'lmasa bo'lmaydi bunaqa holat ya'ni buni a vitaminoz holati kamdan kam holatlarda kuzatiladi degan endi yani manbai mana o'simlik mahsulotlaridan bo'lishi mumkin achitqilar dukkakli o'simliklar bo'lishi mumkin keyin mana zamburog'lar grii bo'lishi mumkin ah, hayvon mahsulotlaridan tuxum uh, go'sht mahsulotlari jigar buyrak hamda miyada ham bo'ladi kundalik ehtiyoj bor yo'g'i ikki uch milligramm chunki biza sizlarga aytdikki uh, vitaminlar qanaqa biologik faol moddalar biologik faol modda deb nimaga aytiladi bular kam konsentratsiyada ya'ni kam miqdorda lekin yuqori biologik ta'sirga ega bo'lgan moddalar sutkalik ehtiyojim milligramlarda bo'lsa ham lekin nima bo'ladi bu e, ta'siri juda kuchli deb ayta olamiz ho'p endi o'sha b ikki vitaminini e, metabolizm organizmni biologik funksiyalarini ko'rib chiqamiz ovqat mahsulotlarida o'sha asosan oqsillar bilan bog'langan holatda bo'ladi fmen va fat ko'rinishida flavin mononukletid fmnni kengaytmasa a fat bo'lsa flavin adinin d nukleatid bo'ladi ovqat hazm qiluvchi fermentlar ta'sirida erkin riboflavin hosil bo'lib bu oddiy diffuziya yo'li bilan o'sha barcha suvda eruvchi vitaminlar singari qonga e, so'riladi va bu ingichka echakdan so'rilib shiliq qavat boshqa to'qimalarda r fmn va fat holatida hosil bo'ladi ya'ni oqsillar bilan bog'lanadi bu ka fermentlar flavinli fermentlar tarkibiga kiradi flavoprotsedlar asosan yallig'lanishda hosil bo'lgan riboflavin nima bo'ladi o'sha parchalanishidan hosil bo'lgan erkin holatdagi riboflavin peshob erken tarkibida organizmdan tashqariga chiqaziladi asosan suvda eruvchi vitaminlarni deyarli hammasi shunaqa erkin holatda vitaminlar keyin chiqazib yuboriladi op biokimyoviy funksiyasi ya'ni qaysi reaksiyalarda aynan qaysi biokimyoviy jarayonlarda ishtirok etadi b ikki vitamin ta'sir mexanizmi flavoprotselar bilan tarkibidagi prostitik qismini tashkil qilish bilan asosan bog'liq bo'ladi esinglarda e, bo'lsa nafas olish zanjiri mavzusini ko'rib chiquvdik mana shu nafas olish zanjirida vodoroddan olinadigan elektron va protonlarni tashilishida aynan mana shu e, vitamin ishtirok etadi oksuta alfagliteral fosfati va yo kislotalarni mitaxondriyadag oksidlanishi ham shu bo'ladi ya'ni qaysiki joyda biza fadash ikki hosil bo'ladi faddan fadash ikki degan bo'lsak demak bunda nima ishtirok etadi aynan mana shu vitamin ishtirok etadi ya'ni b ikki vitamini bu reaksiyalar esinglarda bo'lsa fadash ikki ishtirok etardi piruvati oksidlanishida bir ikkinchisi kreb siklida hosil bo'lardi bir молекула fadash ikki esinglarda bori i keyin nafas olish zanjirida o'sha fada ikkidan kirganda ikki molekula atf hosil bo'lardi undan tashqari flavin mononukleotidlar flavoproteidlar o'sha elektron va protonlarni tashilishda ishtirok işte etardi demak bu hammasi b ikki vitaminni hissasiga bo'ladi endi yani yetishmovchiligi flavin mononukleotid kamayishi bilan kuzatiladi belgilari bunda bo'y o'sishdan to'xtaydi terini yallig'lanishi ya'ni dermatit bo'lishi mumkin keyin ko'z muguz pardasida vaskuyarzatsiyalanish ya'ni ko'z muguz pardasida qon tomirlarni o'sib ketish holati bo'lishi mumkin soch to'kilishi keyin til so'rg'ishlarni atrofiyaais ya'ni glasit deb aytiladi shunaqa holat bo'lishi mumkin puls ya'ni tomir urishini o'zgarishi siyraklashi lab chetlarini yorishi yuz terisini qurishi hamda avitaminoz bo'ladigan bo'lsa nervlarni falajlanishi va talvasaga tushishi xarakterlanadi demak mana b bir vitamini ham b ikki vitamini ham nervlarni falajlanishiga sabab yetishmovchiligi sabab bo'lishi mumkin ekan demak asab tizimi bilan bog'liq bo'ladi ho'p ishlatilishi endi meditsinada riboflavin va uning fmn ishlatiladi fa turli formalarda chiqariladi mana bitta preparatni sizlarda misol tariqasida keltirilgan riboflavin mononukleotid ya'ni fmn endi o'tadigan keyingi uh, vitaminimiz bu b uch pantatin kislotasi bu yetishmaganda har xil patologik belgilar masalan anaqa jo'jalarni o'sishdan to'xtab qolishi kuzatilgan dermatit ya'ni teri kasalligi bilasizlar kalamush va boshqa hayvonlarda patlarni oqarishi demak bu yetishmovchilik natijasida odamda sochlar ham oqarishi mumkin o'shaning uchun b ikki va b uch vitaminlari juda ko'p parfyumeriya mahsulotlar kosmetik mahsulotlar jumladan shampunlarni anqa genlarni tarkibiga qo'shiladi bular и e, bularni manbai asosan hisoblanadi mana achitqi jigar tuxum baliq sut mahsulot go'sht va dukakli mahsulotlar hisoblanadi o'simliklarni yashil yaproqlarida ham bu vitamin saqlanishi mumkin sutkalik ehtiyoj e, bir sutkada o'n milligram atrofida demak milligramlarda biza gaplashamiz faqat vitaminlar bo'yicha navbatdagisi no, e, bu uni metabolizmi to'g'risida demak b uchdan hosil bo'ladigan asosiy koferment bu koenzim a mana formulasi koenzim ani bu to'g'risida biza bilamiz sizlar bilan atsetil koenzim a deb gaplashib ketganmiz ya'ni sirka qoldig'iga mana shu koinzimni qo'shishda asetil koenzim a hosil bo'ladi metabolizmi oddiy diffuziya yo'li bilan so'riladi xuddi boshqa uh, suvda eruvchi vitaminlar singari so'rilgan vitamin qondan to'qimalarga o'tadi to'qimada to'rt fossoprotina d fosfo koinzim a va koenzim a sintezi hosil bo'ladi bular o'sha fermentlarni sitoplazmasi sitoplazmada bo'ladi Ka fermentlarni katabolizm ularni gidrolizlanishdan boradi и asosiy parchalanish mahsuloti bunda erkin patasinat hosil bo'lib u ham peshob tarkibida to'qson foizi chiqaziladi biokimyoviy funksiyasi asosan <coughs> nima vazifalarni bajaradi koenzimalarni juda judayam yaxshi bilamiz qaysi reaksiyalarda hosil bo'lishni masalan pirvat to'kislanishidan hosil bo'ladigan sut bol atitil koinzim a krep sikli asosiy organizmdagi umumiy Uh, eng muhim bo'lgan halqa bu krebs halqasi sikli hisoblanadi ana o'sha koenzim a ya'ni asil ttiln davom etadi koenzim a umuman barcha hujayralar uchun eng muhim uh, modda hisoblanadi uni asosiy vazifasi koenzimani sirka qoldig'ini ya'ni kislota qoldiqlarini asil qoldiqlarini ko'chirish reaksiyalaridan iborat bizar bilamizki yo'q kislotalarni sintezida hamatil ishtirok etardi xolesterin sintezida atsitil ko ishtirok etadi demak krepsikli atstil ko bilan boshlanadi va hokazo endi biokimyoviy vazifalari to'g'risida atsetil ala aynan qaysi biokimyoviy jarayonlarni boshqarishda ishtirok etadi birinchisi yog'larni oksidlanishi va faollashishida attil koni hosil bo'lishi xolesterin keton tanachada atsetil koinzima va atstil gulikozamin sintezida ishtirok etadi biogen biogenaminlarni atsetillanishida to'rtinchisi yod moddalarni atsilanish reaksiyalari ya'ni zararlantirish asosan jigardagi reaksiyalarda gipur hosil bo'lishida pirovat va ikki oksiglutratni oksidlanishida i yetishmovchiligi umuman kuzatilmagan и bunda asosiy ishlatiladigan shakli pantatinat kalsiy pantatein koenzim a har xil и parfyumeriya mahsulotlarida turli xil ko'rinishlarda ishlatiladi teri soch jigar shikastlanganda yurak distrofiyasida bu vitaminga ehtiyoj oshadi va ishlatiladi pantagan bilasizlarmi preparatini o'sha mana mana shu kalsiy pna har xil shakllarda koinzin mana bunda berilgan kompozitsiya o'sha preparatlari demak bular nimaniki ekan hammasi b uch vitaminini hoslalari unumlari hisoblanadi pp vitamini eni buni niatsin deb nomlaymiz o'zini kimyoviy nomini demak nikotin kislotasi nikotinamid amina gruppasi bo'lganligi sababli manba asosan go'sht mahsulotlari jigar sut tuxum kepayli katta odamni kundalik ehtiyoji o'n besh yigirma besh milligram ho'p yetishmovchiligi bularda pelagra uchta d kasalligini kelib chiqadi keltirib chiqaradi dermatit diareya va demensiya dermatit bu teri kasalligi diareya bu demak ich ketishi bilan kuzatiladi demensiya bu miya faoliyatida o'zgarish ya'ni xotirani susayishi bilan bo'ladigan kasallik ishlatiladigan shakli nikotin kislota va nikotinamid mana bu yuqoridagi shakllari hisoblanadi endi bu vitaminlar batafsil e, bitta ma'ruzada mumkin qadar ma'lumotlarni beramiz qisqa bo'lsa ham и e, bu vitamin b olti peridoksin e, antidermatit hisoblanadi bu bo'ladigan Nah, mahsulotlar bug'doy kepagida bo'ladi pivo achitqisida pивны дрожжи bilasizlar aptekalarda bo'ladi bu narsa arpa makkajo'xori jigar go'sht mahsulotlarida katta odamni ehtiyoji ikki uch milligramm bor yog'i lekin o'rni juda judayam beqiyos beqiyosligini hozir biki funksiyasi bilan tushuntiramiz yetishmovchiligi asosan bolalarda sudogi kasalligi sabab bo'lishi mumkin chunki olt vitamini asab tizimiga ham ta'sir ko'rsatadi katta odamlarda nerv sistemasi qo'zg'aluvchanligida ishlatiladi buni preparatini aytishinglar mumkin nima preparat magniy magni b 6 deysizlar magniy b 6 nerv sistemasi qo'zg'atchuvlig asablarni tinchlantirishda ishtirok o'shanda ishlatiladi to'g'rimi juda yam yaxshi bilasizlar bu preparat to'g'risida mana o'sha peridoksal fosfat bular b 6 vitamini izoniait nojo'ya ta'sirini oldini olish uchun va gipovitaminoz b 6 oltida ishlatiladigan dori preparatlari mana shu formasi asosan palf ya'ni piridoksal fosfat hisoblanadi izonizitlarni bilasizlar bular qanaqa preparatlar asosan antibiotiklar antibiotiklar bo'lib e, sil kasalligini davolashda ishlatiladi shu kasallik ko'p antibiotik ishlatilgan uzoq surunkali davolanganda uzoq ishlatilgan vaqtda o'shalar nojo'ya ta'sirini oldini olish uchun ishlatiladi bu vitaminimiz endi yani buni asosiy anaqasi palflarni ishtirok etishi biokimyoviy funksiyasi esinglarda bo'lsa jigardagi e, modda almashinuv jarayonida ya'ni esinglarda bo'lsa man aytguvdimki agar sariq kasalligiga tashxis qo'yiladigan bo'lsa fermentga analiz topshiriladi shu fermentni nomlarini bilasizlar nima ferment edi ikki xil ferment e, ikki xil ferment analiz topshiriladigan ikki xil ferment jigarda alt va ast to'g'ri demak alanin va aspartat alaninva faol shakli ya'ni kfermenti nima ekan mana shu peridoksin ya'ni b olti vitamini peridoksal fosfat aynan fasarillangan holati o'sha fermentni asosiy yoki e, aminia kislotalarni dekarbaksilanishida ham shu e, ferment shu kaferment ishtirok etardi palf bolib endi yani, navbatdagi e, suvda eruvchi vitamin bu falat kislotasi foliy kislota bilamiz buni achitqilar gulkaram asosan o'simlik mahsulotlaridan loviya ismaloq tarkibida bo'ladi hayvon mahsulotlaridan jigar go'sht tuxum sarig'i bo'lib e, katta odamlarda endi bunga nisbatan ehtiyoj qaranglar boshqa vitaminlardan farqli ravishda odatdagi sog'lom normal organizmda to'rt yuz milligram bo'lsa nisbatan ko'p bunga ehtiyoj lekin homiladorlarda ikki barobar ko'p sakkiz yuz milligramm sababi bilasizlar foli kislotasi temir preparatlari bilan birga birgalikda qabul qilinadi animiyada sababi temirni so'rilishiga ham bular yordam beradi fol kislota o'sha sababli megaplastik animiya mana yetishmovchiligidan qon hosil bo'lishini buzilishi va megaplastik anemiya kelib chiqishi mumkin mana ishlatilish shakli folat kislotani preparatlari aptekada ishlaydiganlar juda ham tanish sizlarga folat va fol kislotalar turli xil anemiya shakllarida ishlatiladi yana antianimik bizada vitaminlardan biri bo'lgan bu b o'n ikki vitamini ya'ni b o'n ikki vitamin kabalamin yoki sena kabalamin deb aytamiz bu sena kabalaminni mm, mahsulotlar manbai asosan u uchraydigan mahsulotlarga kiradi mikroorganizmlar hayvon mahsulotlaridan jigar tuxum masalan buyrak sut bo'lishi mumkin sutkalik ehtiyoj masalan katta yoshli odamlarda ikki besh milligramm lekin yosh organizmlar uchun esa nol butun mingdan bir milligram bo'ladi milligramlarda bular ham xavfli kamqonlik yoki adison bermer anemiyasida bu ishlatiladi yetishmovchilikdan bilamizki juda nima deydi animiyani xavfli holatlari kelib chiqadi ayniqsa homiladorlarda bu juda yam yoki o'sib kelayotgan organizmlar uchun juda yam kerak bo'ladi ho'p bunda asosiy ishlatiladigan shakli seanakabalamin ko'pchilik yaxshi biladi megablastik animiyada orqa miya periferiy nervlar zararlanganda ishlatiladi demak nervlar zararlanganda ishlatiladigan vitaminlarni sanaydigan bo'lsak b bir vitamini edi b ikki vitamini to'g'rimi b oltida qo'zg'aluvchanlikda de ishlatiladi dedik va b o'n ikki o'shaning uchun bilasizlar ko'pchilik asab kasalliklarida yoki mana bellar ushlab qolganda nervlar siqilib qolganda turli xil nevrologik kasallik ishlatiladi b kompleks vitamini shular aralashtirilgan holatda bo'ladi b kompleks vitaminlari ishlatiladi endi suvda eruvchi vitaminlardan bizada qoldi s vitamini bu asosan o'simlik mahsulotlarini tarkibida bo'ladi sitrus mevalardan eng ko'p anaqa e, konsentratsiyada bo'ladi bu namatayda o'shaning uchun ham namatayni e, damlamasini e, ayniqsa qish kunlarida a vitaminoz olish uchun bahordan oldin vitaminlar kamayib ketishini olish uchun nima qilish mumkin buni ishlatish mumkin bo'ladi muntazam ravishda sitrus mevalarda undan tashqari piyoz chesnok e, ya'ni sarimsoq piyozni tarkibida bo'ladi qora smorodinada malinada lekin bular bilasizlarki asosan malina bular qaynatilganda e, masalan karam tarkibidagi harorat ta'sirida parchalanib ketishi mumkin bo'ladi o'shaning e, uchun e, ularni xom mahsulot sifatida qabul qilish eng nima deydi foydali hisoblanadi shundan bir bir vaqtda e, yangi sabzavotlarni tarkibida ham kartoshka pomidor bulg'or qalampirni tarkibida s vitamin miqdori yuqori bo'ladi yetishmovchiligidan tingit kasalligi kelib chiqadi singit kasalligini tarixini bilamizki asosan bu kasallik aniqlangan kimda dengizchilarda aniqlangan sababi dengizga sayohatga ketilganda ikki uch oyga ketilgan uzoq vaqt unda endi buni sababini bilasizlar o'zi oddiygina misol o'zinglarda ham agar shu vitamin sal yetishmovchiligi bo'lsa tish yuvilgan vaqtda milklarni biroz qonashi ya'ni kichik kapillyarlarni yorilishi bo'lishi mumkin demak bundan xulosa qilamizki c vitamini o'sha qon tomirlarini devorini mustahkamlovchi e, vitamin hisoblanadi shu yetishmasligi natijasida qon tomirlari mo'rtlashib yoriladi va qon ketish holatlari bo'ladi o'sha singi kasalligi ham ular endi yani oziq ovqat olib ketishgan lekin o'simlik mahsulotlarini endi u vaqtda muzlatgichlar bo'lmaganligi sababli nima qilishgan ko'p olib ketish olmagan va uzoq vaqt meva sabzavotlar o'simlik mahsulotlari iste'mol qilinmasligi natijasida mana shu kasallik kelib chiqqan tishlarni to'kilib ketishi milklar qonashi va har xil holatlar o'limigacha olib kelgan og'ir formalar avitaminoz holati endi ishlatilishi askorbin kislotasi gi regeneratsiya jarayonini stimullashda keyin kasallanganlarni tiklashda nafas olish yo'llari o'tkir yallig'lanishda ishlatiladi buni bilamizki koronavirus vaqtida ham bu vitaminga bo'lgan ehtiyoj juda yam oshib ketdi sababi u qonni ham so'ltirish xususiyatiga ega immunitetda o'z o'rniga ega shu sababli bu vitaminga ehtiyoj juda yam katta organizmda qishin yozin hop endi suvda eruvchi vitaminsimon moddalardan vitamin h yoki biotin antisebare deb aytiladi boshqacha nomlanishi vitamin b yetti ham bu vitaminsimon modda biotin juda ko'p karbaksillanish va dekarbaksilanish reaksiyalarida ishtirok etadi katta odamlarda biotinga bo'lgan kundalik ehtiyoj nol butun mingdan yigirma besh milligramm ichakda mikroorganizmlar faoliyat natijasida bular nima bo'ladi hosil bo'lishi mumkin qisman mana o'simlik asosan bu ham o'simlik mahsulotlari hayvon mahsulotlaridan tuxumdan misol tariqasida keltirilgan